5 kilovat 18 million so'mga to'g'ri keladimi? Hozirgi kunda narxlar oshib bordi. Mijozlarni talabiga binoan to'g'ri kelgizib beramiz. Bizdagi 625 vatli Jinko panellari va Jinko? Deya qo'yib beramiz. Jinko aka. Xalq maza qilsin. Mana. Nechtalik qo'yib beramiz Jinkodan? 625 vat. Bo'ldi. Hozirgi kunda mijozlarimiz uchun qanaqa panel taklif qila olamiz? Bugungi kunda mijozlarimiz uchun Jinko 625 vat ikki tomon panellarimizni taklif qilamiz. Marhamat qilib ko'rsatishingiz mumkin. Aka, buncha panel bosib tashladingiz. Mijozlar uchun hozirgi kunda 6 konteyner olib chiqib qo'ydik. Yana 3 konteynerimiz растаможка ga tayyor turibdi. Jinko 625 vatli panellarimiz.